O'g'illar takaga tegmanglar. Takaga tegmanglar, takani yig'ishtirib oladigan tilishka bor. Murod polvon bu yerdan keyin Murod. Oltin reys otida tashlagan Murod polvon keyin qohmoni takasini olib keldi. Takaga tegma, hamma bir so'roqki. Endi meni eshit. Taka sovrin. Murodga. 50gini berib bering, Farhod aka. Qohmon takasini, rahmat. Murodjon, kuning ko'p bo'lsin. Oltin reys otida qohmon takasi keldi, halol. Takaga tegma, traktor takani yig'ishtir. Hammang beso'roqki. Ey, muzikani hali to'xtat. Bugun meni muzikamga o'ynaydi bular. Tursun hoji akamiz shu yerdalar, o'rtoqlar. Mulla bobamiz ham kelyapti. Polvonlar, shu somondan bir chizilinglar endi hammang. Ana yasha, shu yerga qo'y. Taniqli odamlar qolsin, o'rtoqlar, bu to'y. Salohiddin polvon o'rta kashmona, Farhod akamiz ukalari, So'mbamiz o'g'illari. Qolganlar hamma yuqoriga. Otni o'q deb qo'yibdi. Birortamizni shoshtirib ketmaylik. Blogerlar og'aylar 5 ta kelgan. Jahonga tan olib degan. Piyodalar, yana sizlarga aytyapman. Hurmatlaringiz bor. Kim bo'lishimizdan qat'iy nazar. Ko'pkarli to'y qilib berasiz dadajon degan edilar. Xudo kinini qarang, kinini. Suvon bobomizning nevarasi. O'tirib turasan Johirjon, rahmat. Katta yigit bu. Chiziqqa chizilinglar. Janda kelgani hamman kelib boshlaymiz. Vaqt ketyapti, vaqt zot ko'p. O'rtoqlar mana bir chiziqqa chizilib oldilaring. Albatta mulla bo'larimiz kelguncha elimizda ishon bo'larimiz, mulla bo'larimiz, hoji bo'larimiz bisyor. Mana Tursun hoji bobamiz ham mehmonimiz, ham mezbonimiz. Tursun hoji bobamizga bir mikrofonni bersakda, bir chiroyli tarzda bir alini maydoniga chiroyli tarzda bir quflolatni o'qiydilar va boshlaymiz. Yashka polvon qanday? Apkatkadan chiqdingmi? Rahmat. Bering. Boshini yonimizda. Boshini yonimizda bu yerga keladi. Polvonjonlar, bir safga turinglar, o'rgilay, hammani umring uzoq bo'lsin. Birontangni burning qonamasin. Shu ko'pkarimiz sog' salomat, shu o'g'li mana hozir 12ga kirgan bo'lsa, 24 yoshiga 50 bo'lib yurishini. Do'stlarning ichida o'qimishli, dono, eliga, xalqiga, jamiyatga bir yordam teggan inson bo'lib yetishsin. Suvon bobomini huzurlarini ko'rsin. Amaki, amakivachalar, tog'alari, amakilari. Polvonlar, yelkalari yerga tegmasin, umrlari uzoq, rizqlari ulug' bo'lib, zot ko'p, shunga qarab ish qiling, bir-biringizni xafa qilmang. Mehmonlar omon bo'ling. Amin deng. Omadlaringizni bersin. Sog' salomat, eson-omon qaytib uyingizga borib farzandlaringizni barizga bosib, bitta-bitta o'ping. Mana 80ga kirgan bobo sizga yo'l beryapti, aytyapti hoji bobo. Umrlaring uzoq, rizqlaring ulug', mansablaring ziyoda bo'lsin. Polvonlar faqat bir-birlaringizni xafa qilmanglar. Amin. Omadlaringizni bersin. Allohu akbar. Polvonlar endi bu yerga kelinglar. Polvonlar, menga yaqinroq kelinglar, 5 metr. Ey rahmat. O'rtoqlar, quloq solinglar. Men ham eldan elga kelganman. Sening ko'pchiliging ham eldan elga kelib mana Chimboyobod elida ko'pkari chopyapsizlar. Hammani obro'yi, hurmati o'ziga kerak, tushunarlimi? Sizlar uchun men ham o'zimni obro'yimni yo'qotishga harakat qilmayman. Tushunarlimi? Aytganim aytgan, deganim degan. Men sizlarga kechagi bakovul emas. Men 30 yillik bakovul. Tushunarlimi? Moni somon qildik. Tushunarlimi? Somonga o'rtoqlar, 1 metr kirolmasang, men ham Farhod aka ham, Salohiddin aka ham Xudodan qo'rqadi, zotingni beraman. 15 metr, 20 metr kirmasang, shu zot qayta boshdan ketadi. Tushunarlimi hammangga? Tushuning. O'ng qulog'imdan ham, chap qulog'imdan ham eshit. Sidratma tartibi. Davradan taka chiqardingmi? 50 metr izasan. Chetkir, o'rtada ishlashdingmi? Hoqing bor tortib olg'ali. Ko'tarilgan takani borib turib, qo'shib turib olsang, men yerdan chiqqan polvonga beraman. Qanday tushunding yoshga? Ot yetaklab kelma, menga jigarlama. Zo'r bo'lsa o'zi kelsin. Tushunarlimi? Birortang yetaklash qilmaysan. Boy og'aylar, mahalliy polvonlardan Murod polvon Farhod do'stini o'g'li Sacharani 50 mingga tashlagan edi. Oltin akamizning otlari bilan Dilshod do'stining o'g'li. Ana endi otlarimiz sirinmasin, polvonlarimiz qoqilmasin. Bugungi polvonlarimizning omadini bersin o'rtakashini Salohiddin polvon. Aytgani aytgan, degani degan, qo'l desa qo'l chopasan, ip desa ip chopasan, marra desa marra chopasan, sidratmasa sidratma chopasan. Amin. Hammang nasib bo'lsa kechqurun xonadoningga o'lja bilan qayt. Bir-biringga bo'ri qarash qilma. Erkak erkakdek chopadi. Bugungi din soldat bilan hammalarini tabriklayman. Farhodga Xudo bersin, Javohirjon katta yigit bo'lib, sizlarni saflaringga qo'shilsin. Amin. Allohu akbar. Ana endi quloq sol. Birinchi stakan hozir Salohiddin polvon olib ketadilar, og'aylar. Farhod aka shular gapirib yotibdi. Yana aytaman. Biror tangni jiganlama. Jiganlaganga Salohiddin bermas ekan. Chunki o'rtakash ukasi. Quloq sol. Birinchi solim padari buzrukvori Suvonbo otaxonimizni hisobidan hamma og'aylar shunday yoshlar taqdir qilsin. Uzoqroq birinchi marrani to'rt bochasi bitin takani olib borasan. Taka tushganda keyin solimini aytaman. Tushunarlimi? Amin. Allohu akbar, omadingni bersin, bos. O'rtakash hayda. Ukalarimizdan er rahmat. Ana sarka keldi. Yozib qo'yinglar. Umidjon ukamizni hisobidan yana bir sarka to'yana keldi, rahmat. To'ylarida qaytaraylik, kunlari ko'p bo'lsin. Kechgacha zot aytaman, zot ko'p. Oringga chopasan har biring. Aytdim. Bir sarka 250 ming. Salohiddinjon, bayroq ko'tarasiz, keyin men zot aytaman. Padari buzrukvori Suvon buvamizni hisobidan hali tushgan yo'q, tushsa bayroq ko'tariladi. Tushdi, og'aylar. 10 takamni yotgan joyi 700 ming, 10 400 ming, 10 600 ming, 10 1 million, 10 hammasi bekor. Yarim million puling bor, bitta sarkang bor. Yakka qilib kelasan. Suvon buvamizni hisobidan. Olay polvon, bugun Farhod beraman degan. Bir yigit toshiydi. Yarim million puling bor, bir sarkang bor. 11ni poylama baring, hammang sheqiydi. Taka ko'tarildi. Padarimizni o'ri Suvon buvamiz, og'aylar, Johirjonni katta otasi. Yarim million pul, bir sarka ko'tarildi. Taka ilhom bosib jo'nagan. Lekin marra hisob, marra. Biror tang yetaklamaysan. Takani tush ehtimoli bor, izdan bor. Og'aylar, samoning bor. Kim? Salim polvonni o'g'li Ilhom polvon jo'nagan, og'aylar. Samoni bor, samoni. Er rahmat. Ana betib xononidan kelsa kimlar bermaydi? Tagidagi ot, Sherbek boyvachchaning oti. Salim polvonning o'g'li. Ha, nima yo'q bo'pti? Ha, yaxshi, bu tushunardi. Ana endi ikkinchi takaga yana marra ketadi. Ey rahmat. O'rtoqlar, Ilhomni tagidagi ot Jumadan asli qassobning turkmanida Salim polvonni o'g'li Ilhom polvon. Bitta guldurak qarsaklar padari buzruk o'rag'aylar. Suvon buvamizning bir sarka yarim million puliga sazovor bo'ldi, rahmat. Ikkinchi marraga haydash. Alaka birinchi marrani yozib qo'ying polvoni bilan. Kechqurun menga hisob kitob berasiz. Piyodalar hammalari orqaga. Kunlaringiz ko'p bo'lsin. Hurmat qilaman men sizlarni. Ilhom polvon, sovriningizdan ikkinchi marraga haydang. Bir sarka yarim million otaxonni puliga sazovor bo'ldi. Asliddin akamiz otib Pazdarg'om. Yashang Ilhom polvon. Ana endi yana ikkinchi marraga tayyorgarlikni ko'r. Ahmad Farhod akamizga. Otaxonnikini Ilhom keldi. Onajonniki qani kimga taqdir qiladi? Validai muhtaramasi, onajonni hisobidan jandagacha aytaman. Taka tushdimi? Aytdim. Ol 500 ming, ol 1 million, ol hammasi bekor. Bir momo tuguning bor. Ista yarim million puling bor, otaxondan kam bo'lmasin. Momo tuguni 2,5 million. Original rossiyskiy. Qanday tomoshabinlar? Kimni qaranglar, kimni? O, sarkalarni kelishini qaranglar. Farhod akaning dunyoni tanqiganda Muxtor polvonni hisobidan keldi shogirdimizning. Ey, shunga bir nima beringlar, ey, zot qo'shqanlarga. Beringlar bu gilamchalarni, tullarni olib kelinglar. E, bular shogird. Gilamini olib kelinglar bu yoqqa. Rahmat, shogird. Kiningiz ko'p bo'lsin. Ha, hozir bo'lalar tomon bo'lgan bojalardan gap, Farhod. Validai muhtaramasi onajonning hisobidan 500 000 puling bor, bir qimmat baho momo tuguning bor. Ya'ni tillo. Ana, rahmat, Muxtor polvon. Ey, gilamchalarni, tunlar bu yoqqa olib qo'yinglar, bizlarga olib kelinglar. Olib kelinglar bizga. Mayga qo'yib qo'yinglar. Bir so'roq bermaymiz sizlardan. To'yiga qalin tundi. Taka ko'tarildi. Validai muhtaramasi onajonning takasi ko'tarildi. 500 000 puling bor, bir momo tuguning bor. Ana, rahmat. Yo'q. Qissaydi. Bosay! Qosim aka yarashdi. Yavoq deb bosdi. Ayt, 500 000 javobi. Polvonlar, g'ayrat qilasizlar, ikkinchi marra. Ilhom polvonday yakka qilib kelasizlar, Salim polvonni o'g'liday. Yashang. Zo'r bekajonim. Og'aylar, Ibrohim polvonni hisobidan ham 4 ta to'n kelyapti. Baxtiyor komandirdan 200 ming to'na, Ibrohim ukamizdan bir to'n 100 ming yozinglar. Mana, hop, buxgalteriya. Mana pul sizlarga, pul bizlarga. Rahmat, Ibrohim. Momo tugun 500 000 ko'tarildi va qoldi. Cho'pshasa. Originalni Bobur keldi, og'ay, 5 ta oladi ikkalasi. Hisobidan og'aylar Jamshidjonning 200 ming to'xtang, gilamchani olib bering. Do'stingizga bermasangiz ega bitasizmi? Yashang, Farhod aka. Jamshid aka, g'ayrat qiling. Chortut. Gilam bilan bay ochildi Jamshid akamizga, Farhod akamizga Xudo beraversin. Va alaykum assalom. Zo'rmisan? Ha, siz uni shuni menga olib kelasan, meni oldimga olib kelasan, jilovdan ushlag'ishdi, hamma. Jimayam O'zbekiston-ku. Murod polvon ish tizimini g'ayrat qilasan. Yangi polvonlar safda. Momo tugun, isti 500 000. Bugungi to'yimizning ikkinchi marrasi. Birinchi marra padara buzurvor so'm bo'mizni unutma. Polvonzoda otga minar, tepishini unutma. Muxlislaring qarsak chalar, olqishini unutma. Bosh sovringa chopganingda chortog'ingni unutma. Hayda, polvon. Og'aylar, mana bugun Farhod akamizni to'yiga, xonadoniga O'zbekistonda manaman degan 5 ta bloger xizmat qilyapti, og'aylar. Kunlari ko'p bo'lsin. Jahon bo'ylab og'aylar sizlarni tomosha qilyapti. Tiling yaxshi bu. So'kinma. Bir-biringga bo'ri qarash qilma. Odamdan odam qo'rqmaydi, lekin hurmatini qil. Shu taka, og'aylar, qoldi. Chopishasan. Jas polvondan tushdi taka. Marrang bor, jas polvon. Qaytib yana haydayver. Har biringni omadingni bersin. Mana bu yerda ilm ilat degan gap yo'q, og'aylar. Hammangga bizlar mana ob-havoday tuniqmiz. Halol kelgan og'aylar bonusi bilan beramiz. Taka jo'nagan. Taka jo'nagan, lekin marrang bor, chopag'on marrang. Jigallama, jigallama, o'zi kelsin. Er, rahmat. Og'aylar, Ishtixonni Muhammad Shohi o'sha yigit bo'ladi. Ko'rib o'tiribsizlar, Turkistonning og'aylar. Lider polvoni Muhammad Shoh. Asadbek rais og'aylar, rais bo'mizni Mustangida birinchi pochini Momo tuguni 500 000ni Muhammad Shohga taqdir qildi. Bitta guldiroq qarsoq. Rahmat, Muhammad Shoh. Kejonim omon bo'lasan, g'ayrat qilasan. Ana betib kelsa kimlar bermaydi? Asad rais otida tashladi. Yana otni almashtirasiz, xo'jayin. Yangi yangilarini. Kayinni ham ona niyat qilgan ekan Farhod akamizning kayinnasini hisobidan, og'aylar, momo tugun bugun 25 ta. Ikkinchisi ketyapti. Ikkinchisi Muhammad Shaqqa taqdir qildi. Uchinchi marra. Farhod akamizning kayinnasini hisobidan yana momo tugun ustiga pul mindiraman, haydashaverasan. Nurdin Murod akamizni hisobidan ham bir gilam 100 ming keldi, rahmat. Haydashasizlar. Salohiddin aka, tilishkadagi haydating. Yangi yangi takani tashlab turing. Piyodalar, chetroqqa chiqaylik, piyodalar. Ukalarim mening. Otni o'q deb qo'yibdi-da. Birinchi solim Ilhomda, Muhammad Shohda, uchinchi solim, og'aylar, Alloh biladi payga ketdi. Salohiddin aka tilishkadan taka tushiryaptilar, o't. 11 ni poylama. Shek haydash. Bayroq ko'tarildi, og'aylar, taka tushdi. Sizlar nimaga bormaysizlar? 11 ni poylama. Og'aylar, kayinlasini hisobidan Farhodjon akamizning momo tugun og'zimdan chiqdi qimmatbaho. Olisti 200 ming, olisti 300 ming. Ol tuppa to'g'ri yarim million. Kayinni ham onadan kam qilmadim. Yasha. Yozim Farhod aka to'ylarda qaytaring. Asilbek jiyanning hisobidan ana og'aylar takani bosib jo'nagan yashka polvon. Farhod akamizni kayinlasi Onajon yarim million, bir momo tugun taka jo'nagan. Ey rahmat, jigallama lekin o'zi kelsin. Ana shunday bosib kelsin. Oz qolding, oz qolding. Ey rahmat. Bo'lar ekan-ku. Ikkinchi solimga muvofiq bo'lgan polvon meni yonimga kelasan. Ey rahmat. Og'ayinlar diringni obid shu bo'ladi. Hammang yaxshi bilasan mashhur polvonlarimizdan. Tagidagi ot Jamol Hoji akamizni to'fonida birinchi ochkaga sazovor bo'ldi Obid polvonga gulduroq qarsoqlar, bir momo tuguni yarim million pul. Yana Salohiddin aka rahmat. Ana shunday adolatli o'yin bo'lsin. Jamol Hoji akamizga ham rahmat, bir yonimizga kelsin Jamol Hoji akamiz. Ana endi Riberdinni qo'shiqlarim, o bachchag'orlar. Salohiddin ikki marta marra qo'ying, kim bir qo'l yer klassika jonim, rahmat. Ana shunday adolatli qo'ying, rahmat. Uchinchi marraga shoshil, to'rtinchi marraga shoshil. Polvon Saroy qo'rg'onida Jamoliddin Hoji akamizning to'fonida hazirga aytilgani yarim million bir momo tugunga hoppa halol keldi. Jamoliddin Hoji akamiz o'zi ham otlanib bir kelib ketsinlar. Birov yegandan ishlab deyapti. Birov yegandan ishlab deydi, kim u? Yas. Ana shunday adolatli o'yin bo'lsin. Birorta to'yni buzishga harakat qilma, qo'lingdan kelmaydi. To'y buzganda jazosi og'ir. Yana to'yana keldi. Rahmat Farhod aka olasiz. Yo'lchi kamdi hisobidan og'aylar to'yimizga jamg'armaga 150 ming keldi, gilamchasini bering. Boysin sharoitlar degasi. Ma. Zotingda. Ke, to'ydan to'piqcha. Keling ko'p bo'lsin. Og'aylar Boymurod polvon kelyapti, yaxshi yutuq bilan. Assalomu alaykum Boymurodjon. Kuningiz ko'p bo'lsin. Og'aylar 19-kuni mana shu Boymurod akamning katta ko'pkarlik to'yi bor og'aylar, bir kunlik. Mana shu ifodamda hammang taqdir qiladi og'aylar. Kelasizlar, chopasizlar, hammamiz birgalikda xizmatda. Boymurod akaga ham gilamchani bering, Boymurod akamning hisobidan 200 ming. Mana. Qatidan bilaman Boymurod aka men. Gilamchasini bering. Boymurod aka gilamni bering. Rahmat Boymurod aka. 19-kuni shu akamning katta to'yi. Polvonlar diqqatiga 200 ming. Men qatidan bilaman 4 oylikdalik 200 bo'lsa kerak maktabga borganim. Og'aylar, mana shu yerda bir Anvarjon akam, Farhod akamizni do'sti, to'g'ri tushuningizlar. Farzandi dardman ekan, Xudo shifo bersin. Ko'p duosi ko'l bo'ladi, ko'p duosi ijobat bo'ladi. Ko'p duoda olingan to'ylar og'aylar mana xotinlari o'g'il to'yib elga dasturxon yozib to'y qilyaptilar. Marrani aytdim. Ol 200 ming, ol 400 ming, ol yarim million jo'naysan 4-marra. Men yana qo'shib boraveraman. Shu Anvarjon akamizga, Farzandiga Alloh shifo bersin. Nasib bo'lsa zo'r bo'lib ketsin. Xuddi Farhod akamizday Xudo shifo berib, mana shu yerda katta-katta ko'p to'ylar qilib bersin. Anvarjon, hech qachon ranjimang. Alloh dardni ham beradi va shifoni ham beradi. Amin. Allohu akbar. Xudo madadkor bo'lsin. Ko'pkari beradi Xudo xohlasa Farhod akamizdan ziyoda qilib. 0,5 million. Ha. 99 ming. Xolmirzo Hoji bobomizni hisobidan ham kunlari ko'p bo'lsin, to'ylar qilsin, 200 ming to'yna keldi, rahmat. Ana rais bobomiz keldi. Assalomu alaykum. Otlari bugun sovrin qilgan. Yashangiz otvorizlar. Rais boboni hisobidan 200 ming yaxlit kelyapti. Gilamni bering rais bobon, rais bobon solashmang. Rahmat. Asad aka, Asad aka. Bir yaqinroq keling aka. Yaqinroq keling. Ey Ro'zimurod polvon. Katta polvonlarda gilamini bering. Gilamini bering. Ro'zimurod gilamini ber. Ro'zimurod to'xtada endi. Hurmat bu. Asad aka. Qanday bo'lyapti akajonim? Yashang, yashang rahmat. Yashang, yashang. 4-marra ko'tarildi tushdi og'aylar. Yaxlit 0,5 millionni o'zi. Farhod akadan ham aytaylik, hammasi tuyanib qo'yaptilar. Yana ko'tarildi. Yana ko'tarildi og'aylar. Yana qoldi Abrordan. Ishtixonni mashhur polvonlaridan. Said Rasul aka qassobimiz o'g'illari. To'rtinchi marramiz o'g'aylar. Kechqurun hammamiz birga yonboshlab ko'ramiz. Taka ko'tarildi. Og'aylar, bizlarda ham bitta monitor bor, ko'rib turibmiz. Yeganga tiyingandi, mojaro qilgandi, kuni og'ir. Bir yigitdan tushadi taka. Bir yigitdan tushadi. Ana rahmat, somonni ustiga tashladi, halol bo'lsin. Yosh o'smirim polvonlarimizdan Boshqidiq, Yahya polvon, kelajagi porloq, Qosim polvon og'aylar nevarasi, hazirga aytilgan bir katta madanna gilam, isti 0,5 millionga Bahrom akamizning imperatorda xo'p baholar keldilar va oldilar. Madanna gilam 0,5 millionni bering Yahya polvonga rahmat. 5-marraga og'a rahmat. Haydashasan 5-marra. Haydashasan Salohiddinjon, ana shunday adolatli olib boring. Hamma bamit. Rahmat. Assalomu alaykum. Nima qilasiz bayramlarga? 100 ming. Nimasi to'laysan? Sharif aka rahmat aka. Sharif akamiz hisobidan ham 100 ming to'yna keldi, to'ylarda qaytaraylik. Ana endi 5-marraga haydashasan, keyin og'aylar 5-6 qil sidratma bo'ladi. 4-marra Boshqidiq Qosim aka nevarasi Yahya polvon tagidagi ot Bahromiston og'aylar imperatorda bir madanna gilam 0,5 millionga yetib oldi. Haydashasa 8 sinf o'quvchisi, kelajagi porloq. Ha, og'aylar dashta bo'y tezsiz o'satdi. Hozir ximikatni nima chiqargan odamlar? 40 piyozga berasan hozirdi. Dotibdi lideri. Hamma to'yda muvaffaqiyatli yuribdilar. Bering tangizdagi gilamdan. Assalomu alaykum. Bayramlar bilan o'zimizning ikkovimizning ham akamiz gilamni bering. Rahmat. Telpak Xorazmdiki ot chortitdiqi og'aylar, polvon ham chortitdiqi g'ayrat qilamiz. Taka tushganlar bayroq ko'tarasan Salohiddinjon. Bayroq ko'tarildi. 1200 ming, 1500 ming, 1800 ming, 11 million, ol hammasi bekor. 1,5 million sarkaga hayda. Yakka qilib kelasan. 4-marra og'aylar Yahya polvonga taqdir qilgan Boshqidiq. 5-marra qaysiga taqdir qiladi Alloh biladi. Somon ustiga metrma-metr tashladi yosh polvonimiz. Kelajagi porloq. Va omadini bersin. So'm bu. Qanday bo'lyapti otaxonim mening? Yashang, charchamang. Taka ko'tarildi. Sarka ko'tarildi. Yakka kelasan boya Yahya polvonday. Jigallama o'zi kelsin, jigallama pochi. Taka ilhomi shoshqon. Lekin marrang bor, marrang. Bir yigit tashlaydi. Bir yigit uzadi. Yo'q, ezilgan yo'q, ezilgan yo'q. Og'ayinlar, qizil futbolkaniki. Men Xudodan qo'rqaman. Ilhom ishlashdi, lekin bu yigitdan tushdi. Og'ayinlar, tepada ko'z bor. Chortibdan qahramon taksi oti bilan Shahzod opochi, katta Qur'on og'ayinlar, hammalari yaxshi bilasizlar mashhur polvonlarimizdan. Jamshid og'ayinlari hozirgi aytilgan 1,5 million sarkaga yaxlit o'zi keldilar. Kimlari ko'p bo'lsin. Shahzod bellaki, qo'rqma, uyalma mendan. Tabrikni ololmaysanmi sen? Opachi, rahmat. Sarkani beringlar. Ana rahmat. Ana endi kelinglar, yer chopasizlar. Salodil aka keling. Yangi takani bering. Bo'lsin jonim mening. Rahmat, bayramlar bilan joppa. Ana shu yerda turinglar, yer qilaman. Og'aylar, yer tartibi qanday? 50 metr zib tashlaysan. Ko'p joyga boramiz, ko'p bakar aytadi-da. 4 tomoni qibla deydi. Qibla og'aylar aslida bir tomon. 90. Tushunarlimi? Qilasa. Janub, shimol, g'arb, sharq 4 tomonga sachalsiz takani. Lekin 50 metr. Salodir aka, yangi takan tashlating. Mayli, shu yangi takan shekil bering. Rahmat. Og'aylar, sidratma 50 metr chiqasan. Salohiddinga qiloq sola solib bayroq ko'targandan keyin yer aytaman. Salohiddin aka 5 qo'l yer ekan. Ishtakamizdan og'aylar 200 ming tera keldi. Haydash. 10 takanda yotgan joyi bir tuling bor, qimmatbaho urgut. Ista 100 ming puling bor. Yakka yakka. Bir chiroyli tuling bor urgutga 100 ming puling bor, taka ko'tarilib ketdi. Rahmat. Tashla. Og'aylar Murod Polonga ta'til qildi. Salohiddin aka ikkinchi takan ayting. Yashang. Bir to'rt 100 akasi Quvonchbekning 3 tuzida yangi qishloqdan Ahmad Polonning o'g'li Murod Polonga ta'til qildi birinchi ochkasi. Yashanglar. Post bir to'rt 100 ming berilyapti. Murod Polvon, Ahmad Polvonning o'g'li, Irgitski to'nag'aylar, qimmatbaho. Yo'q, men ikkinchi takaga aytaman. Bir takaga qaytib aytmayman men. Ikkinchi takani tortinglar. Salohiddin eshiting. Unga tegma, tort ikkinchi takani. Ana ikkinchi tiratma. Bostir. Bo'ladi. Bo'ladi. O'zing ketib qol. Bostir. Ona omotingni bersin. Ya. Ya og'aylar, hali aytilgan. Ana endi bostir. Bostir. Ol 200 ming, ol 400 ming, ol 1 million, ol hammasi bekor. Bir sarka aylantirib tashlaysan. Bir sarka aylantirib tashlaysan, ikkinchi sidratmani. Birinchi sidratma Murod Polvonga ta'dir qilgan og'aylar akasi Quvonchbekning 3 tuzida. Ahmad Polvonning o'g'li yangi qishloq. Yana to'yara keldi akalardan rahmat, kunlari ko'p bo'lsin. Gilamchasini bering otaxonga, gilamchasini. Rahmat, ot mingan bu. Rahmat, 100 ming. Rahmat ayt aka, rahmat. Chunki pochchalardan. Og'aylar bir sarka yakka yakka qilib tashlaysan. Bilagingdan chopag'on. El ko'rsin, el. Haydashasan. Salohiddinjon qarang. Ikkinchi ziratda sarkani yaxlit yuzi. Farhod aka nimani aytsa sayibkorni men bajaraman bugun o'rtoqlar. Men ham yildan yilga kelib xizmat qilyapman. Senga kerak avriy menga 2 marta kerak. Chunki yil baholaydi hammani. Urushma, urushma. Qomchilashma Anvar bo'lon. E'tibor qilinglar. Taka ko'tarilib ketdi. Taka ko'tarilib ketdi. Izasan. Bir yigit izadi. Rahmat. Bo'layotganki Abror polvon. Boshquduqdan Burxon Hojiboning nevarasi Anvar polvonning o'g'li Abror polvon hozirgi aytilgan sarkaga yaxlit tashladi. Tagidagi ot. Rahmat. Sherali oqsoqol og'aylar to'mpasida. 300 sidratma qaydat olani. Salohiddin aka qarang. Va Misha, qulluq bo'lsin. Yana sidratma. Uch qo'l ziratman qoldi, keyin marraga haydashasan. Tashla. Bostir. Bostir. Abror. Olag'aylar, bir qimmatbaho tunim bor. Ol 100 ming, ol 200 ming, ol 250 ming. Bir tun 250 ming yakka yakka qilib tashla. Kim bo'lishiga qat'iy nazar. El ko'rsin, el. Ana og'aylar, to'rtinchi sidratmang. Uchinchi sidratman Abror polvonga taqdir qildi bosh xudo. Haydashasan. Bir Irgutski Tashkentski tuning bor. Usti 250 ming puling bor. Taka bir yigitdan tushadi. Sidratma tartibi. Ana shunday 50 metr inson kimlar bermaydi? Haydashaver. Ana sidratma. Hammani hisob qilyapti bugun Farhod aka. Dash polvoni ham, Ulohatni ham, shaharni ham va sentrni ham. Tepada 5 ta bloger bor. Pastda 27 ta bloger bor og'aylar. Taka ko'tarildi. Taka ko'tarildi. Taka Asqar Sog'on. Izasan, rahmat. Og'aylar, diringdan Asqar polvon. Nurdindan og'aylar, mashhur Murod akamizni shitanida 250 ming pul bir tunga sazor bo'ldi yangi takaki Salohiddin. Mana yangi taka. Ha. Diringda Asqari 4-ziratmaga sovrindor bo'ldi kesin. Tagidagi ot Murod akamni shitonida og'aylar hamma ko'rib turibdi. Bostir, aytdim. Bir tur og'aylar 200 ming Salohiddinjon. Ulan Asqar. Bir tur 200 ming Salohiddinjon. Aka to'g'rilang, Farhod aka, bir tur 200 ming to'g'rilang. Salohiddin aytib qo'ydi. Rahmat, aha. 5 sidratma Shakar akamizning og'aylar jiyanlaridan 200 ming tona keldi. Ana Shakarning 200i to'yxonaning tuni. Shakarning 200i to'yxonaning tunini tayyorlang. Tunni tayyorlang. Yakka yakka qilasan 5 sidratmani. Keyin ot otingni almashtirib belini tortag'aylar marraga ketasan, marraga. Salohiddin akamiz bilan birgalikda. Yashang Salohiddinjon, yashang. Ana bu ish. Ya endi chiqaryapti, chiqaryapti. Yana takani Abror bo'lmasagon. Nega chiquv hisob, chiquv. Tortishuvda. Tortishuvda. Oh, oh, oh. Og'aylar taka Abrordan tushdi. Hammam bu yakka. Hammam bu yakka. Bu yakka taka sovrin choppa. Ko'rib turibmiz, ko'z bor. Kerak emas tortishma. Ke Salohiddin yaki. Salohiddin boya ko'tardi Abror uchun. Tortishma. Kerak emas kishini haq kishiga. Bir tur og'aylar, Jahon jiyanning 200i, yana boshqa og'aylar Abror polvonning ikkinchi ochkasi. Sherali oqsoqolda yana og'aylar toifasi bilan. Hozir oqsoqol, hozir. Bu yoqqa qara oqsoqol, bu yoqqa qara. Bu yoqqa. Ot aka bizlar tanimayapmiz ekan. Emin. Ha, bir eshitding qal, qilamiz bir eshitding qal. Og'aylar, Nurdindan Sherali oqsoqolni tompasida Burxon Hojibo'ning nevarasi Anvar polvon o'g'li Abror polvon ustiga ikki ochka qildi Sherali oqsoqol, tabrik. Marragayda. Marragayda. Katta zot. Ot otingni almashtirib belni tort. Salohiddin haydang. Rahmat Jamshid, rahmat. Jamshidda 200 ming to'yanasini uzatim. 53 ta Jamshiddan bor. Yashang. Taka tushganlar og'aylar katta moshinda egalarining hisobidan og'zim to'lguncha aytaman. Taka tushgandan Salohiddin bayroqdor ko'tarasizlar. Piyodalar yuqoriga chiqinglar. Hurmatlaring bor, otni o'qitib qo'yibdi-da. Biror tangda kelib tirtib kelsa, bir ko'zingni ochsang foydasi yo'q. O't. Unday hol bo'lmasin. Ilohim. Joriyon og'aylar, Samarqand viloyatida 16 tuman bo'lsa, hamma shopirishning ichida. Bir kun Ishtixon qatnaydi, bir kun Katta Qo'rg'on, bir kun Urgut. Bir katta sarkang bor. Takang yotaversa sizga pul mindiraman. Shopirlardan ham pul kelyapti. Kechib ketmasin. Normurod akamni hisobidan ham yarim million keldi, rahmat. Gilamchasini bering Normurod akaning. Normurod akaning gilamchasini bering. Zohiddan ham 100 000 keldi. Gilamchasini bering Normurod akaning. Ey katta yillik zel gazel Isuzu'ni hisobidan ag'aylar bir katta sarka. Ustiga pul mindiraman hozir takang yotaversa. Zohid akamni hisobidan ham 100 000 to'la keldi, rahmat. Ey rahmat. Ani ko'pkarimiz fayzli bo'lyapti ag'aylar. Haqqani o'ynaysizlar. Mansur akam shuni ichida. Bir sarka ko'tarildi shopirlarniki. Marra hisob marra. Taka jo'nadi. Taka jo'nadi. Bir yigitdan tushadi taka. Toylar sizlar bel qilyapsizlar-da, toylar bel. Og'aylar shopirlarni sarkasi ko'tarilib jo'nagandan keyin somoning bor. Marradan adashma polvon. Og'aylar, mundayda, munday. Munday og'aylar, yoshga. Somon Muhammad Sodiq halol, somon ustiga chiyap. Ey. Og'aylar, munday. Munday. Ha. Bu nima degani bu? O'na quduqda Bahodir uchding. 0.55 Muhammad Shoh sarkangda, nocha yarim millionimda. Bu dorazildi. Ot qilaman. Ha, Salim akamiz shundan chiqaman ag'aylar. Nocha bilan tagidagi. Sarka Muhammad Shohga berildi ag'aylar. Programmamiz otiga. Og'aylar Boymurod akamizni 19-kuni polvonlar diqqatiga ag'aylar. Ya chumchiyapti, chumchiqda odamlardan qo'rqmaydi Salahuddin aka. Ha, rahmat. Izim gapiring. Kim urush? Yana marra. 12 marra. Elbek shopirdan yana to'yga keldi. Takalar ham bordi. Sizda gazelni shopirlarni hisobida Og'ay Og'aylar 12 marra. Bir qimmatbaho modelli gilaming bor. Ista 200 000 puling bor. Ana endi chopishaverasan. Lekin hamma o'zingni obro'ying uchun kurash, o'zingni saqlab chop. Bir modelli gilam 200 000 ko'tarildi. Ana Xisro'ga istim ham keldi, polvon haydang. Yangi polvonlaringizga bering. Yashang. Marra. Ana birdan to'yni to'yga ketsin. Rahmat Farhod aka. 250 000 pulim bor. Farhodning hisobidan bir madonna gilaming bor, marra samo. Ana taka ko'tarilib jo'nadi. Blogerlar chiroylanlar. Marrang bor, marrang. Qoldi taka, chopishasan. Og'aylar, biz boya boshida aytdik-da. Bir polvon shundan sop keladi Tolig'iboy. Diğer kim 3 metrma, 2 metrma marra shoshasan, zot meniki deysan. Agar tag'in sopam, kim bo'lishini qat. Gazilchilari 250 000. Marrang bor, marrang. Yana opachilarda katta qo'rg'on Shahzod. Aylantirib kirgizasan, aylantirib. Marrang bor. Talafot polvon. O'zimizdan aka. Oramiz Salohiddin oramiz esan. İzasan, ali somonga kirganing yo'q. Shahzod. Hayda shayir. Qochish kerak-da, qochish kerak. Bo'ldi, yuqoriga chiqar. Qo'rqdi-da, qo'rqdi. Yag'ay boshqa. Ha. Yayovda nima bo'lyapti? Ey o'g'illar, haloli bo'lsin. Haloli bo'lsin shu opasi Shahzodning. Ko'ryapsizlar qanday tashlayapti akani. Menga sifat kerak emas. Shuncha yaxshisi bo'la olmading-ku. Chortikdan qahramon taksisi ortida tashlayapti Shahzod opachi. Shahzod bir to'xta. Ey, bolaga qaranglar, bolaga. Shuning uchun aytdim, chetrakka chiq. Ey Shahzod, nima qilyapsan? Yarim yeydimiz. Ey! Men turibman bu yerda, men. Anvar. Ey Sho'rikjon ukamiz keldi. Katta to'y bergan vaqtida g'ayrilar. Farhod akamizning do'stlaridan. Yana to'yona. Dastasi 0,5 million. O'z yataqan 50 dollar. Rahmat Sho'rikjon. To'ydiqa to'yda qaytsin. Og'aylar yaqinda to'y bergan Sho'rik ukam, Sho'rik ukam yo'qing. Mana gilamchangiz apting. Mang, siz orli yigit. Sho'rik bir qaytaman dey. Bu yerda yillik bitta Sho'rik bor. Shuni bittasini chaqiryapman men. To'nini bering uni, to'nini gilamcha bermam unga. To'yni boshlab bergan shu-ku. To'nini bering. Xohli bu. Biz ham shu yigit orqali kelganmiz yilga. Sho'rikjon rahmat qilib bo'lsin. Bayramga bu. 15-marra. To'yxonadan. Ha. Mana Farhod akamizni hisobiga 0,5 million Soyib raisdan keldi. Zotini bering Farhod aka. Rahmat. Seyim aka. Va Seyim aka, har doimgidan. Har doimgidan. Qaysi biriga qarashni bilmaysiz. Ey reisda ham opit boray 500 beradida katta 2 millionlik sarkan olib ketadi. Yana aylanib keladida ho'kizni olib ketadi. Rahmat ey reis. Reis bo'lsang shunday bo'da. Zalalingga dim yurma. To'g'rimi? Ilg'or ukamiz. Reislar zalalga jirmaydi. Yana 500 olib kelsang bir qo'chqor beraman. Marra. Yakka yakka qilasan. Bobo akamizni hisobidan ham 200 ming tana qilishi 200 ming aytildi. Gilam to'yxonadan. Mana Rustam akamizdan ham og'aynilar tana keldi 200 ming. Rahmat. 200 ming pul. Bir madonga gilam 15 mingdan tushadi samonga taka. Keyin hammang sidratga yig'ilasan. Yana to'yana keldi. Farhod aka to'yana keldi. Polvonni to'nini beringlar. 100 ming to'yana keldi hisobidan. 100 ming qotidan ma'lum uning. Jo'rabek ukam. Jo'rabekjon rahmat. To'ning qilli bo'lsin bayramga. O'sha Jo'rabekni 100 ham ustiga qo'shildi 200 ming pul. Bir madonga gilam. Ana endi haydash. Og'aynilar yana sarka kelyapti qo'shandaga rahmat. Qo'l uzatgan Murod aka Murodimizni kunlari ko'p bo'lsin, og'aynilar ajoyib inson. Boyla Sho'ri ukamiz 50 dollar qo'shuvdi. Murod ukamiz sarka yilga to'y bergan va biz xizmatda bo'lgan. Yana yonida puli ham bor. Murod akalar og'aynilar ko'krakni bostirmaydigan erkak. To'nini bering, to'nini. To'nini beringlar buning. Keyin aka kirni salqin. 90 da o'tirib biz Murod aka bo'lag'angda endi. Rahmat. 200 ming bir sarka Murod akamiz hisobidan. Bobo Murod akamizni farzandlari Sho'rik aka ham, Murod aka ham. Rahmat. 150 ming pul, bir serka. Zo'r. Alaka adashib ketmang buxgalteriya. Taka jo'ragan. Lekin marrang bor chopag'ani marrang. Omadingni bersin. Ot chiroyli kelyapti, stolba hushyor bo'lasan. Taka qoldi. Chetkirdan ham qoldi, ag'aylar yerchidan ham qoldi. Haydashasan. Pravay somonga kirasan, 200 metr masofang bor hali. Takani okabrdan tushgan. 15 marra. Bir katta madana gilaming bor Irgitski. Ustida 200 ming puling bor. Bir yigit tashlab oladi. Ey bachalar ko'rga chiqinglar, jon ko'ralar, iltimos. Boshi ketinglar. Ot kelsa, ko'ralar. Simishkachi opa, siz ham mashinada aylanib yuring opa, sizdan ham qo'rqyapman-da. Buni ot deb qo'yibdi-da. Sovringa men odam to'lab yotmayin. Mayda hisob qo'yganmiz. Shiral bo'lamizni hisobidan endi bo'lalarga o'tdik og'aylar. Ha, Farhod akamizga jiyan bo'ladi 100 ming to'la keldi, rahmat. Shiral akamizni hisobidan. Jiyanlaridan. Farhod akamizning. Salohiddin aka g'ayrat qiling o'rtakash. Biz sizni eshitamiz. Taka ko'tarilib jo'nadi. Takani bir yigit bosib kelyapti. Lekin marrang bor, marrang. 15 marra bir modamga gilam 200 ming. Elchin. Takani Elchin jo'natgan og'aylar, lekin marrang bor, qoldi taka. Qoldi. Chopisharasan. Hali masofa uzoq. To'g'ridan to'g'ri kirsang ham beraman. Yo'q hali. Salohiddin aka qarab turing marrangizga. Bir modamga gilam 200 mingga to'g'ridan to'g'ri kirgizasan. 15 marra. Ey jonivor o'zbekning xonasoni, senga ketsin barchaning arzi. Marrada adashma, polvon, marrada adashma. Tikilgan o'zingmi, olsanda o'kilgan o'zingmi? Qoldi taka Salohiddin Bayroqdor. Davraga kirsam o'zim yo'q. Shayladim bevafo. Davraga kirsam o'zim yo'q. Bu yolg'onchi dunyoda o'tkinchi yurur bari. Hayot maydoni bilsang, asli o'zi ko'pkari. Bu yolg'onchi dunyoda Og'aylar Bahrom akamizdan ham 100 ming to'la keldi. maydoni bilsang, asli o'zi ko'pkari. Ramzan akamizdan ham 100 ming keldi. Bahrom domladan ham 100 ming. O'roljon akamizdan ham 100 ming to'la keldi, rahmat. Yashagin yigitga xos, chavag'on boshing ko'tar, yashagin yigitga xos, ey yigit boshing ko'tar, yashagin yigitga xos, chavag'on boshing ko'tar, yashagin yigitga xos. 15 marra bir modamga gilam 200 ming ko'tarildi. Latif, Zohid, O'rol, Bahrom aka hammasini 100 ming 100 ming to'la keldi, rahmat Farhod aka. Bir modamga gilam og'aylar 200 ming ko'tarildi va qoldi. Salohiddin Bayroqdor ko'rsatyaptilar. Og'aylar Ana 15 marrang ko'tarildi, jigallama o'zi kelsin. Qoladi takang. Piyoda qoch. Bir yigitni mehnatini sindirma. Sizlar uchun Javlonjon Normurodov kuylaydi. Marra bor, marra. Qarabog'lik Ruslan aka. Marradan adashmaymiz, polvon, marradan. Og'aylar. O'rtoqlar, ippana gavda ipi yechilmadi, Farhod bermaydi. Shunday yaxshi zamonda mard yigitlar maydonda Qorabog' tomonda. Salohiddin, ey, shu takani bir sovrin qilib olinglar, haydashmanglar-da. Yangi takaga haydanglar. Yetishgan mana bu halolni aytadi, bular aytadi. Yerda. Asqarning xohish kerak emas, mana to'y egasi. O'tib ketmaganda somonlar beray emasmi? Sherxon, seni xohing kerak emas menga, mana to'y egasi turibdi. O'rta kashing boringlar. Sherxon odamlardan nimasi so'raysan, mana o'rta kashing bor, to'y egasi bor, nima kerak unda chaqira gap senga? Salohiddin, marraga aytadi, marraga. Asqar Temirxo'ja. Asli qassobga mustangida Asqar polvon o'g'li Sherxon polvon ag'aylar. Marraga ayta Salohiddin. Ayta. Jiyan, iltimoslar, mana o'talasizlarmi yo? Niki, Bozor Hoji bu. Yashang. Rahmat sizga ham. 200 ming. Otabek. Sizlarga mana olasizlar-ku, taka sovrin zot berilmaydi-ku. Olasizlar-da sizlar. Otabek bor. 10,5 million bir madalagilar Farhoddan kelay. To'yiga sen bersin. Og'aylar, marradan bir chiqinglar ey. Somondan. Hurmatli polvon bo'lar. Bektash Azamat hayda. Bo'lsa nima degan. Ot hozir keladi. Po'lat aka boya sotiladigan jiyronda olib keling. Qo'shinglar, qo'shinglar, ruhim kelyapti, qo'shinglar. Qo'shinglar. Rahmat. Aynan somonni ichdi. Messina hozir akajon kelyapti. Po'lat aka meni berib hozir ot kelyapti jiyron. Malish yuqoriga chiqadi. Po'lat aka sotiladigan jiyronda olib keling, xordor keldi. Mahalliy polvonlardan Olxon polvon Salim polvonni o'g'li. Tagidagi Messi bilan hozirgi aytilgan zot bir modandagilar yarim millionga keldi. Şükür akamızın Messi'si de. Olasami? Şükür akamızın Messi'si Alxon polvon hozir bir madonna kelolmaganlar yarim millionga tashladi yaxlit. Rahmat. Şükür akamızın hisobidan o'sha Messi'ning egasidan yana 200 ming TL keldi. Rahmat. Ketayotgan payga sen 2 yil bor. Salomin aka, hozir ana shu 12-marrangiz 83 yunitga hisobdan akalarding yarim million yaxlit ustiga pul mindiraman yana qo'shib. 83 ta akalarimizdan yaxlit yarim million. 16-marraga ilhom keldi. 17-marra. Po'lat aka boya jiyron malishni minib kelgan aka otni xaridori keldi. Ot so'rab kelsa sot degan. Ey yuqoriga chiqdi aka, o'ting. Akalar hozir otni taka jo'nagan. Ishtixon bolalarimiz yeganlama faqat Abror, o'zi kelsin. Takan qoldi chopshaverasan. Anvar polvondan qoldi deng. Qosim aka. Ha, umidlarni puli og'ir og'ayinlar. Bular hammasi tong otguncha bozorda yurgan bu pulni tovaman deb. Gazilma gazil toy o'tkazib ortib. Rahmat Umid aka. Va Zafar aka, sal bir qimillang. Yana to'ylar kelyapti Farhod aka, ruhlaringizlar yashang. G'aniyev Qudrat akamizni hisobidan 500 000 tuyona keldi, rahmat. Yozib qo'yasan aka pulni olgandan keyin. Yashang, bojangiz ulug' bo'lsa, kaynilaringiz bo'ladi. Akmal, uni ismini mendan so'rangda, yangi traktor Toshkentdan kelgan poytaxtdan. Temir pullar qurasin texnikasini, to'ylarga xizmat qilsin. Bozor Hoji akamizni uni Akmalning hisobidan ham 500 000 keldi, rahmat. Ovoz urdim. Qudrat kayningizdan ham 500 000 kelgan, 1 million qo'limizga ushlandi. 17-marra ko'tarilib jo'nadi. Yakka kelasan, yakka. Shoh jo'nagan Salim polvonning o'g'li. Rahmat, bo'la ekan-ku. Shoh polvonni mana bugun birinchi ochkasi. 83 ukalarimizning 500 000 va Farhod ukamizning to'ni Toshkentga. Chaqirib beringlar Shoh polvonni tagidagi otni e'lon qilaman. Kelinglar endi sidratib aytaman 5 qo'l. Hammang bu yoqqa kel. Biz Salohiddin akaga o'ynamiz. Salohiddin aka keling. Ola takani tashla sidratmaga. Olani katta zot aytaman. Shohsi zoti 500 000 pul, bir to'n. 83 dan 500 000 to'n Farhod akamiz hisobidan. Ola takani o'rtaga olib boringlar. Og'aylar mana bizni komandir keldi-ku. Rahmat. Og'aylar bakoyilgan pul berir ekan. Mana ko'rib turibsizlar, komandir keldi. Qahramon akamizni hisobidan o'zimizga to'yra keldi. Killari ko'p bo'lsin Qahramon akamizning. Hayda yerga. Og'aylar Poyariqdan Olim aka Bo'riyevishni qozi bobomizning 05-ida keldi og'aylar, haloli bo'lsin. Yerga haydash, yerga. Yerga haydash. Olani, yaxshi. Ha, kaftiba ikki ochka qildi, dubl bo'ldi. Ha, rahmat. Yasha. Xusujon, ukajonim meni bayramlar bilan. Yana to'yonlardan rahmat komandir. Yaxshi. Rahmat og'aylar. Rahmat komandirga ham, Qahramon ukamizga ham. Total Qahramon taksi hisobidan 200 000. Yakka. Ha. Qahramon taksi hisobidan 200 000 to'yxonadan to'n. Yakka qilasan. Ana rahmat, chiqargan takaga ko'taryapti u. Lazjar akamiz hisobidan ham 50 000 keldi, yashang Farhod aka. Adashmang, pul bu. Og'aylar, Allohu amin. Nasib bo'lsa Kamoliddin akamizga ham Alloh dunyoni suyab turadigan yigitlardan bersin og'aylar. Shunday katta ko'pkari to'ylar qilib bersin. Elga nominal yigitlar bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Bir to'r Qahramon taksida 200 og'aylar, yangi qishloqdan Ahmad polvonning o'g'li Murod polvon. Yakka qilib tashladi og'aylar. Bir to'r 200 ni bering. Akasi Qo'shbekda 3 tuzida. Ikkinchi ochkasi dubl. Qahramon taksisi chortib og'aylar Kaktibaning egasining puli taqdir qildi. Rahmat. Taka tushdimi Salohiddin aka? Ey, meni oldim olib, sidrapman, men ko'ray, meni oldim olib ki. Bu yoqqa ki. Bizlar ko'raylik to'y egalari. Bostir. Tashlab ket. Haydash. Bostir. 10,5 million, 18 000, ol hammasi bekor, bir sarka aylantirib tashla. Katta zot aytaman. Chiroyli qilib aylantirib tashlaysan yerchilar. Bir sarkasi bor to'yxonada. Bilagingdan. Taka bir yigitdan tushadi. Salohiddin aka qarang. Tashlagan yigitni yaratib kelasiz. Changda biz ko'rolmay qoldik qibla sari. Izlasan. Og'aylar takangni qo'limiz og'aylar. Sirka, to'yxonada. Yigirmanchi marramizga hammalaring ko'rdilaring ag'aylar ishtixon. Olim 103.005laridan ag'aylar qozi buvamizding. Polvon tashlab solib o'nagan. 21 solimiz ag'aylar sovrindor bu. Bir sarka to'yxonada. Og'aylar 5 qo'l suratma chopasan, keyin yana marraga ketasan, ot otingni almashtirib belni tortasan. Payariqdan kelgan soldatskiy ag'aylar mana bugun din soldat. Faxriddin armiyskiy do'stini hisobidan katta solim aytaman. Ya'ni dollar. Shu ot sotilyapti. Aha. Savdo qilyapti. Bir sarkani yakka qilib tashlaysan. O'rtaga Salohiddinga qara. Bir sarka 21 solim mana bugun to'yxonaning. Mana bugun kamida 50 ta solim bor o'rtoqlar. Yakka qilasan. Takani bir yigit tashlaydi. Nurzod polvon. Bosasan Nurzod polvon, bosasan. Yakka qilasan Nurzod polvon. O'g'illar xolol, Qosimbek oldi o'g'li. Xushravgiston. Alisher Amerikaning malishida hazirga aytilgani 200 ming bir sarkani yaxlit tashladi o'g'illar Farhod akamizga kelib uchrashadilar. Xolol. Killari ko'p bo'lsin. Qosim aka tabrik. Rahmat. Ana shu tiyib tashlasan kimlar bermaydi? Ulimg'a bersam mayli o'rtoqlar. Haloliga kim bermaydi? Farhod aka 200 bonus berdi bir sarkani ustiga rahmat. Молодец. Kesin. Nurzod polvon. Xushravgiston Alisher akamiz dog'aylar malishida hazirga aytilgan bir sarka 200 mingni xoppa halol tashladi va guldirak qarsalardan Farhod akamizdan oldilar. Killari ko'p bo'lsin. Ha, endi seniki ham bo'ladi Bekzodga rahmat. Bekzod akamiz otiga aytdi o'rtoqlar rahmat, ot otga o'xshaydilar. Original nifsdalar Bekzodjon rahmat. Sarkangdo. Ha. Shukur akamizni Messi g'aylar boya ko'rlaring Ilhom polvon keldi. Shukur akamizning ham hisobidan 200 aytilgan edi. Mana Nurzod polvonga taqdir qildi rahmat. Sidrat mani takasini menga olib kelinglar-da, ko'rayin men. 200 ming bir turing bor, yakka qilasan. 200 qo'shqar og'aylarning hayotda ko'p. Yakka qil. El ko'rsin el. Farhod aka nima desam shuni aytaman, savolimga qarang. 23 solim, 200 ming pul bir ton. Yakka salamiga qaramiz ham ko'rib turibmiz. Bir yigitdan tushsin taka. Bo'ldi, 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 ot bu yoqda qoldi. Moni bu yoqda qoldi ot deyapman. Tushuninglar. 200 ming tun ko'tarilgan qara Salohiddin birga polvonni ko'raylik. Abror. Salohiddin aka bersam bo'ladimi? Ha, taka sovrinlar marraga ketayotgansan, marraga. Marraga ketayotgansan Salohiddin sovrin dedi. Palov yaqinroq kel. Hozir. Hozir, shu yerda tur, Asrorjon. Ey! Salohiddin, shu taka ham 200 ming bir ton. Rahmat. Bir ton 200 ming. Asror aka. Asror Qassobning mashhur she'rida. Ha, Abror yo'lakamiz og'aylar Qorayantoqdan hozir 200 ming tonga tashladi. Izi yana 200 ming bir ton. Keyin marraga ketasan. 25 solim. 24 og'ayinlar obro'ga ta'dir qildi. 200 ming to'n. Og'aylar 25 solimi 200 ming to'n. Keyin ot otingni almashtirib marraga ketasan. Katta zot. Dollarga aytaman, dollarga. Taka ko'tarilgan. Taka ko'tarilgan. Salom aka, birga yuring. To'proqda bizga agar noqulay bo'ldi, Salom aka birga keting. Hozirgi aytilgan 25 solimdi. Bunyod berlikki. Bunyod polvon killari ko'p bo'lsin. Tagidagi Ziyobek akamiz og'aylar nomer odamdan Bunyod polvon hozirgi aytilgan 200 ming to'nga tashladilar, rahmat. Og'aylar zot o'zgardi. Bunyod polvon sulton suyagini xo'rlamas, sarkaga olqishlaymiz. Bunyod bu endi. Hurmatni ko'ryapsanmi? Endi polvoni bo'lganichi? Rahmat, o't. Og'aylar taka tushganda keyin poyariqliq Faxriddin do'stini hisobidan og'aylar taka tushdimi Salomiddin aka? Taka tushdimi? Qarang, bayroqlar ko'taring. Dollar aytaman endi. Summa endi gaplashmaymiz. Taka tushdilar og'aylar. Og'aylar, hozirgi aytilgan taka tushyapti. Poyariqliq Farhod akamizni mana bugun din savdo armiyski do'stlaridan Faxriddin akamiz hisobidan mana o'ng qaratda turibdi og'aylar. Og'a, sog'lik. Hammani beraman bilan. Rahmat. Ana kollektiv. Ana jo'ralar, bor bo'lsin jo'ralar. Hammalaring gazilga chiqinglar, baringdan dollar. Haydash. Og'aylar Poyariqliq Faxriddin do'stini hisobidan hozir taka tushganini aytaman. Taka tushdi, hayda. Og'aylar, hozirgi yerga tushgan takang. Soatim palon bilan kelyapsizlar, men tushunmadim. Ey yigitlar, ot kelyapti-da. Hazır ol. Ha. Yaxshi. Katta Qo'rg'ondan Boltabekdan klichkasi Tayson. Jasur polvon. Hozirgi aytilgan 1 ton 200 ga tashlagan edim oraqqa. Salohiddin mana keldi. Og'aylar Faxriddin hisobidan 50 dollar ko'tarildi. Salohiddin aka 50 dollar ko'tarildi, qarang. Ya qarab turing, qarab turing. Ha, Narpaydan Turg'unboy bachchani og'aynlari ma'lubasida. Yaxshi. Ha, Faxriddin aka hisobidan bo'lyapti. Ha, bayroq ko'taring. Og'aylar katta zot aytaman, otatimni almashtirib belini tort. O'zimiz taylaymiz, o'zimiz qilamiz, zot beramiz. Assalomu alaykum. Qosim aka uzr. Uzr, Qosim aka uzr. Bizlar Farhad jo'ramizni bugun xursandchilik kuni, to'yi, yaxshilik kuni. Nasib bo'lsa 78 jo'ralar ot yili, ot yilida bugun niyat qilganmiz. Ot yilida shunday niyat qilganmiz, o'tiramiz. Ha. O'zimiz Abdulni shunday zot qo'yamiz. 4 ta tirishkaga o'tirib 4 ta zot qo'yamiz. Qosim aka Anvar Payga bering, payga keldi. Anvar keldi, Anvar Qosim aka. Og'aylar Anvar polvonga taqdir qildi. Yashka polvonni yangi xaritida. Yashka polvonni yangi xarit og'aylar otga e'lon qilaman. 005 ida og'aynilar, bu faqat 005 ni bu chopqin. Og'aynilar, Anvar polvon rahmatli Farhod akamizni o'g'li hozir tayyorgarlik mana Faxriddin akamizni hisobidan chiroyli zot bo'lgan edi, 50 dollar mana taqdir qildi Anvarjon akamizga. Ana bering 600 ming so'mini sanab. Ha. Ya sanab beringlar, norozi qilmanglar. Yashkaboni yangi holati 005 da Anvar polvon og'aynilar. Ekalarining ham otalari vaqtida qatag'on qilib chopgan edi, rahmatli bo'lgan edi, Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Farzandlari chopayapti. Ana endi yana marraga qaranglar. Tayyorgarlik Faxriddin akamiz ham rozi bo'lsin, Anvar polvonga taqdir qildi zotingiz. Elingizda ko'p chopgan. Rahmatli Xushvaqt polvonning nevarasi og'aylar mana yuqorida yana bir polvonimiz blogerlik qilyapti. Shavkat aka Mamatov bitta guldurak qarsaklari. Rahmat, rahmat. Anvar polvonga taqdir qildi. Rahmatli Farhod polvonning o'g'li. Xushvaqt polvon rahmatli nevarasi. Shavkat aka Mamatov ukalari. Rahmat, rahmat. Oldim. Ha, Jasurni jo'ralarning hisobidan yarim million kelgan o'zimizda turibdi, siz aytamiz. Ey og'aynilar, komandirni o'tkarak, Qahramon akamizni hisobidan bo'yni Captiva'ning hisobidan 200 qo'ygan edi. Murod polvonga taqdir qilgan edi, rahmat. Ana endi o'zini hisobidan ham kelyapti. Rahmat komandir. Ha, do'stingizda Akbar komandirning hisobidan og'aynilar yana 100 ming. Rahmat. Og'aynilar yana 50 dollar jo'nagan, lekin marrang bor, marrang. O'rtoqlar endi tabiatda 90da turibmiz. Qibla sari mana to'proq bo'lyapti. Qolsin. Qolgan hamma tushsin, hamma tushsin, hamma. Voy, hamma tushsin tirishkadan. Muhammad Shoh, killari ko'p bo'lsin. Og'aylar otlar yiqildi ham yigit mard bo'ladi. Turkiston Muhammad Shoh, Ishtixonning lider polvoni. Hozirgi aytilgan payariq og'aylar Faxriddin akamizni yillik dollariga xoppa hola qildi, tagidagi ot e'lon qilaman. Killari ko'p bo'lsin. Muhammad Shohga bitta guldurak qasalar og'aylar, yigit vaqt yemaydi. Muhammad bu yerdan kel, bu yerdan kel. Chimboydan yo'lchi akamizni sharrasida. Yangi sharra. Muhammad Shoh rahmat. Muhammad bu yerdan bir kelib ket dedim. Ha, Farhod akada zot. Ana bir uch takasi tushdi. Va taka ham tushdi. Marraga somonga kirasan. 4 ta marra. Har bir zoti 100 ming so'mdan ekan boshlanishi. Yigitlar shunday niyat qilibdi. Kim bu? Anvar. Mana birinchisi jo'nadi. Jigarlama o'zi kelsin. Anvar, Anvar. Ha, Anvar bo'ladi o'zi kelsin tiyinma. Ana rahmat Anvar bo'ladi. Mana 78 birinchi sonimi keldi. Mahalliy polvonlardan rahmatli Farhod polvonni o'g'li. Anvar polvonni mana bugun dubl. Albatta Yashka polvonni yangi xarita 005. Birinchi sonimini bering. 005 lar, 005 hammasini 05 qilib oldim. 06 ham qilib. Rahmat Anvar polvon, g'ayrat qilamiz. Aha. Og'aynilar Yashka polvonning yangi xarita. Anvar polvon amakisi chopyapti, mana ko'rib turibsizlar. Ay ikkinchi 100 ming jo'nadim marraga. Anvar polvon keldi, to'nini va solimlarini oldi. 4 ta taka tashlagan. Shundan keyin sidratma. Bir yigit keladi Anvar polvonda, bir yigit keladi. Marrada adashma polvon, marrada adashma. Jigarlama o'ziga sen endi qo'yib ber. Kurash tashlayver, rahmat kurash polvon. Murod polvon to'yiz, Murod polvon o'tdi. Murodga Oltin raisni o'g'li Murod polvon ke 78 ikkinchi marrasi to'ni 100 ming og'aynilar Murod polvon keldi. Ko'rdilaring, Qahramon takasini ham olib kelgan edi. Oltin raisni o'g'li. Spartak qayda? Salahiddin. Jo'ralarim dedi, tushunma. Salahiddin keyin to'xtaydi, mana shu jo'ralar ekanda endi iloj yo'q. Mullakdan botimini tashlagan og'aylar ko'rdik, e'lon qildik. Ko'ktashdan. Qaysi birini olay, ikkita cho'yapti. Oldingizdan oling. Ikkitasi keldimi? Shuning ham 100 ming ton ekan somonga kirgiz. 100 ming ton ekan shuning ham. Salohiddinjon qarang. Shu takaga ham 100 ming ton beramiz endi jo'ralardan hisob yo'q. Farhod akaga solimni bergan mayli. Og'aylar Oltin akamizni o'g'li Murod polvon mana bugun Qohmon takasini ham tashlagan edi. Hozir ko'rdilaring. Yana marramizga keldi. 100 ming ton 78 jo'ralarning solimini oldilar. Haloli bo'lsin. Otasini remmasida. Otasi tavakkal bolaga ot boqqan yo'q, rahmat, kunlari ko'p bo'lsin. Rahmat 78lar rahmat. Ey, 100 ming to'ldi somonga kirasan, Salohiddin yakka turibdi somonda mana. Ishtakan sporni bo'ldi. Olib kelaver. Ular yoqdagi ham 78 og'aylar to'rtta takasi yerda turibdi. Ikkitasi kelgan. Ana ikkitasi qoldi. Keyin boshqa solim. Ya'ni yangi solimlar. Abror, Abror. Boshqidiq Abror. Og'aylar endi somonga kiringlar, kim bo'lishimizdan qat'iy nazar somonga kiringlar endi. Endi ko'pkarning ham qonun qoidalariga amal qilinglar. Kim bo'lsalaring ham hammang rizqli bo'lding. Somonga kiringlar. Og'aylar Xudo xohlasa Nurbuloq qo'rg'onchasi Zafar aka namozi uchding. 10 fevral kuni nihoyatda katta ko'pkarli to'y bor og'aylar. Hamma polvonlarimizni, hamma muxlislarimizni chaqiryaptilar. 10 fevral Nagorno Nurbuloq Zafar boyvachcha namozi uchdi og'aylar, katta ko'pkarli to'y bor. Har yaxshi. Ha, 100 ming ton edi. Ikkoving ham kelib tur shu yerda. Ha. Qoyim polvon keling. Ikki polvonimiz otalardan avvallar oxirgi taka turibdi. Salohiddin birga keling. Mulla bobomizning mustangi va Toyir polvon qani? Salohiddin gapiradi, Salohiddin. 100 ming ton. Hozir u yoqqa tashlayapti polvon, qaysiga berayin? Ana rahmat chaqiring. Kel. Aha, rahmat. Ana somon. Salohiddin aka, Salohiddin aka bir chiroyli tartib qiling. Norray serka to'g'risida og'aylar. Qoyim polvon 100 ming tonni oldi. Polvon yaqinlash. Eroli polvon og'aylar bir tur 100 ga ko'rdilaring 78 ukalarimizni marrasini keldi. Tagidagi ot. Mahur akamiz og'aylar karalida rahmat. Salohiddin bir tartib qiling endi, tartib. Men ko'ray va eshitay. Og'aylar hozir ketishda ikkita taka ketyaptilar. Salohiddin yerga tushgandagi bayroqni ko'taradi, biz solimini aytamiz. Ikkita katta tashlanglar. Marra bor. Farhod akamiz katta o'g'li do'stlarini hisobidan. Ey bayqa, kim yoqqa? Cho'ponni Farhod aka almashtiradi. Salohiddin akaning tashlagan birinchi takasi 0,5 million marrang bor, hurmatli chopaxon. Marrangdan adashma, marrangdan. Bir yigitdan chisini 0,5 million ko'tarilgan. Ha, Farhod akamiz katta o'g'li jo'ralarini hisobidan. 0,5 million marraga adashma, marraga. Takam tushdi. Chopishaverasizlar. Kim bo'lishimizdan qat'iy nazar. Muhammad Shohdan og'aylar bo'ladi shunday. O'ziga taqdir qilsa bonusi bor. Hayda Muhammad. Ali Rahmat. Bo'lar ekan-ku. Bu oyoqdan yo'nalgan og'aylar ikkinchi takamiz. 200 ming pul bir madanni gilamga tashlagan polvonimizni e'lon qilamiz. Ha, hozir mana bu yerdagi, ya bu yerdagi takamiz bu. Ha, 0,5 millionimizki. Bo'stonjon. Og'aylar hozirgi aytilgani 0,5 millionni Navro'z tumandan Abduvali polvonni o'g'li Doston polvon. Xishravga istar og'aylar, Alisher Amerikani og'aylari mana shuga bir guldiroq qarsak. Ertaga 17-kuni yilga sachana beradi Hasanbekka. Rahmat Doston polvon. Ana birinchi ochkasi manishding. Marramiz. Rahmat Jamol aka. 50 ming og'aylar ishda 5 5 hisobida. Jamol akamni hisobida ham 50 ming. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Rahmat. Jas polvonga bonusi bor ekan do'stlarida, rahmat akalar. Og'aylar 200 ming madanlar bilan ko'tarildi Doston polvonga kirasan hozir. Alisher akamizning manishida kirasan yaqqol qilib. Killari ko'p bo'lsin. Ertaga 17-kuni o'zlarini tadbiri bor o'sha sultonning. Tosh do'stini hisobidan Farhod akamizni 200 ming to'ra Jas polvon og'aylar, Javohir polvonlar kelib turib bayingda ochasan. Kamera polvon jo'natgan. Yangi sho'rcha marrang bor, kamera polvon marradan adashma. Marradan adashma. Asta, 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 asta. Asta. Og'aylar kamera polvon otdan tushdi, keyin o'zi keladi bir to'ygalarning yonida. Ko'rib turibmiz. Og'aylar o'rtakashga quloq solyapmiz, biz ko'rib turibmiz variant. Rahmat kamerangga. Ana og'aylar Muhammad Shohga taqdir qildi. Kamera bir kelib ketsin Farhod aka oldiga yangi sho'rcha kamera polvon. Otni silinmaydi, sumaydi, polvonni yiqilmaydi, sumaydi. Kameram bu yoqqa. Bir kelib ket Farhod akaga. Hozirgi zot Istixon Turkiston Muhammad Shohga taqdir qildi og'aylar bir madanni gilam 200 ming kunlari ko'p bo'lsin. Tagidagi ot. Fayzli Hamroyev og'aylar qurolida. Kameram bir kelib ket. Farhod akaga uchrash. Rahmat oğlum, ko'rib turibman men hammasini. Ot sirinmay sumaydi, polvonni yiqilmay sumaydi. Kesh yerga. Rahmat. Kameranki. Bir nima berib yuboring, rahmat, otdan qoqildi. Salohiddin aka yana marraga ikkita kan aytasiz. Jasur polvon bilan Javohir polvon bir Farhod akamiz yonlariga kelib ketsin, mahalliy polvonlar ey. Chaqiryapmiz, zikr etyapmiz. Ya to'rtasiga yana pul mindiramiz. Otingni, polvoningni o'zingni balans qilib aytamiz. Toliqmaysan, charchamaysan, g'ayrat qilasan polvonlar. Deraza bo'larkanmi? Yana 1 soat, 2 soat bo'larmi? 1 soatda ko'tarildi. Taka jo'nagan. 35-marrang jo'nagan. Jiganlama o'zi kelsin. To'g'rilab kelsin. Og'aylar taka sovrin tushappa. Tiyma, tiyma, o'ng'ay haydashma. O'ng'ay haydashma, foydasi yo'q. Men gapiryapman sizlarga. Polvon ke. Tiyma. Umar kelsin 36 35 ga taqdir qilgan polvonimiz ke. Og'aylar Ishtixon 8-marta Bahrom aka gazinchini otida Shoh polvon. Katta modana gilamga keldi 35-marraga. Chaqirib beringlar. Oh. Ot кличка si Kapitan. Shoh. Olindi. 36-marra. Ana 36-marra tepadan kelyapti Madonna gilaming. Piyodalar o'zing chetroq qol. Otni o'q deb qo'yibdi. O'zingni ham shoshtirma, polvonni ham shoshtirma. 35-polvon og'aylar Salim polvonni shoqqa taqdir qilgan. Samoning bor, samoning. Marrangdan adashma chapaxon marrangdan. G'ayrat qilasan, oz qolding, oz qolsang ham soz qolding. Bir g'ayrat qilasan. Bir g'ayrat qilasan. Og'aylar ana endi uzoqqa ketding. Abror polvon, Said Rasul akamiz o'g'illari. Ishtixon. Samondan adashmaymiz Abror, samondan. Samondan adashmaymiz. Og'aylar bersak bo'ladi. Lishli gap kerak emas og'aylar. Vitran polvonga bersak bo'ladi. Ko'p xizmat qildi. Said Rasul akamiz o'g'li Ishtixon, Abror polvon. Og'aylar Ishtixondan Sulton Moliyoni Spartakida tashlayapti Abror polvon. Bir katta madana gilamini tashlang bugungi to'yimizning birinchi ochkalari. Ana shunday ikkinchi reberni ham qo'shinglar ey. Usilitil. Takalarni ortinglar. 36-marra og'aylar Abror polvonga ta'dir qildi Salobin aka. Madana gilami berilyapti. Bugun birinchi solimi Rahmat polvon. Said Rasul akamiz o'g'li. O shart emas-da u aka. Ha. Eshitdik. Sulton Moliyani Spartakida Abror polvonni mana bugun birinchi marralari va Madana gilam bo'ldi. 36-marra Rahmat Abror. Salohiddin. Indimi? To'da qil. Polvonlar kelinglar, sidratma aytaman. Marra yo'q. 6 qo'l sidratma aytaman, kelinglar Salohiddin shunday taklif qilyaptilar. Chaqiryapsizlarni hurmat qilib to'y egasi. Taka tushsin. Salohiddin aka taka tushsin. Bo'stir. Bo'stir. Olti akamni yotgan joyi bir madonna gilaming bor aylantirib tashla. Bir madonna gilaming bor aylar 37-solim. Ey rahmat to'ylan oling. Aytdim, bir madonna gilam Salohiddin aka 37-solimingiz. Qarang, chiqqan bolani birga olib kelasiz, to'proqimizga yaxshi ko'rinmayaptilar. Mana bugun to'yxonaning 37-solimi. Bir madonna gilam yakka qilasan. Kim bo'lishingdan qat'iy nazar. Oylar Sherbek emchilar 200 ming tuyona keldi Farhod akamizga. Rahmat Sherbekjon. Rahmat ukajonim, rahmat, kiringiz ko'p bo'lsin. Yilni sotavering. Bir madonna gilam og'aylar mana bugun to'yxonaning 37-solimi. 36-marraga Abror polvon kelgan. Said Rasul akamiz o'g'li Ishtixon. Bir madonna gilam 37-soliming. Salohiddin aka e'tibor qiling, o'rtakash bayroqdor. Yashang, ko'rib turibmiz. Chiqargan polvon mana kelasi tuproqda bizga ertaga noyon bo'lyapti. Ha, katta jonli buyruqni. Sidratmaning solim og'aylar 30-solimiz bir katta madonna gilam. Yakka yakka qilib tashlaysan. Salohiddin aka qarang, chiqargan polvoningiz bilan birga kelasiz. Yashka tayladi yashka. O'ylar Chimboyobod rahmatli Zulfiqor Birodo'li yashkaga ta'dir qildi adashmasam. Ana 200 ming yana to'la keldi. O'lmas akamiz hisobidan. Qarang, Salohiddinjon, 38-yil ham xuddi shunday zot takroriy. Taka tushgan bo'lsa. Yashka tashladi kelyapti mana. Tushibdi. Tushdi. Yana bir madanagilam 200 ming yakka qilsin. Yashkani mana bugun birinchi so'rim olaylar. Halol bo'lsin, bundan bu yoqqa yaxshi aktiv harakat qiladi. Bir madanagilam 200 ga og'aylar tagidagi ot. Og'aylar Garadukdan Zafarboy Bochchani og'aylar karabilda tashlayaptilar. Bir madanagilam 200 ming yashka bilan g'ayrat qilay. Chimboyning lideri. Zafar o, Zafar. Yangi ro'zg'or. Taygandagilar yo'q edi bugun to'shaydi yashka. Bir yigitdan tushadi taka, sidratma. Qo'ysam bo'ladimi? Kim? Katta qo'rg'on. Nima bo'ldi o'rtakash? Bizni ikkilantirma. Nechisi bu? Ol. Og'aylar yana tersinga ta'dir qildi bir madandagilar 200 ming. 38 solim. Mana bugun dubl ikkinchi ochkasi. Katta qo'rg'on. 8 marta Fayzulla bobomiz og'aylar. Og'aylar 8 martadan Fayzulla Hamroyevni quroli bilan tashlayapti og'aylar. Tayson polvonimiz klishkasi rahmat. Katta og'aylar bir qimmatbaho tugi bor ustida. 200 ming puli bor 85 hisobidan Salohiddinjon. Uzr. Biz yozolmay qoldik, shuning uchun aytolmay qoldik, ming bor uzr. Bir qimmatbaho tugi bor ustida 200 ming puli bor 85 ukalarimiz hisobidan. 5. 86 ekan og'aylar. Ular klassdan qolib o'qigan yo'q. Aka shu yigitni shivaychi man beraman. Rahmat, rahmat. Boshini ushlab turing, she'rini aytishini oling. Assalomu alaykum uzoq yaqindan kelgan otbozlar, palvonlar, ko'pkari ishqibozlari. Xush kelibsizlar. Farhad ko'pkari to'yingizga. Qadamlaringizga hasana. Shunday yashagin hatto dunyoda o'tganing kun ba'zi tirik zotlardan o'liging bo'lsin ustun. Ming minglagan odamlar ko'chang uzra qarasin. Bir ko'rishga kelmaganlar tobutingga talashsin. Yaxshi odam edi deb qon yig'lasin do'st yoring. Yig'lab kelding dunyoga, kulib ketar chog'ing. To'pig'ingdan kelmag'ay. Ey rahmat, bitta guldirak qarsaklar og'aylar. Katta yigit bu. ...86 ukalarimizni hisobidan og'aylar bir qimmatbaho tugi ustida 200 ming puli bor. Yakka qilasan. Salohiddin polvon mana birga kelasan o'rtakash bilan. Taka ko'tarilgan. Bir yigitdan tushadi. Shoh polvonni hisobidan ham rahmat, kunlari ko'p bo'lsin Salim polvon o'g'li. 2,5 million to'yra kelyapti, gelmagan aytaveramiz. Abrorni O'ziga taqdir qilsa bo'risi bor og'aylar. Boshqalikdan Abror polvonga taqdir qildi. Hozirgi aytilgan 86 ukalarimiz 200 ming utugi. Salohiddin aka hozirgi solimingiz 40 solim 40 aytasiz. 300 ming yakka qiladi. Abror polvon utigingda 200 ming pulingda tagingdagi ot albatta Shirona soqolding. Qambasda og'aylar mana bugun dublga sazovor bo'ldi rahmat oqsoqolga ham. Nurdim 300 ming yakka qil. 40 soliming. Og'aylar 4 ta yigit qo'l ko'taryapti-da. Bizga o'rtaga shipayt kerak. Noriyoq to'proq ko'rmayapmiz. Hech kimda haq hech kimga kerak emas. Salohiddin kelyapti, hech narsa bo'lgan yo'q. O'rtakashing kelyapti. Kamiron polvon, yangi sho'rcha, boya o'yqa tushganida og'aylar ko'rlaring, polvon hurmatiga sazovor. Hozirgi aytilgan solimni 200 mingni Kamiron polvonga. Chimboyoboddan Janubiy qassobni sherida tashlayapti og'aylar, mana bugun ikkinchi ochkasi, rahmat. 200 ming beringizlar. Salohiddin aka, takangiz bormi yerda? Farhod aka qo'shib ham bering, bizdan haq bormi to'lab? Salohiddin aka, Bering, endi bu yerga olib kelasizmi, marra qilasizmi? Ya shu vaqtda sovrin qiling, buni nega qilamiz? 5 gol bo'ldik. Og'aylar takaga choppa. Takaga zot aytganim yo'q. Marra ketar ekansan, marra. Og'aylar Eroli polvonni o'g'li Javohir polvon hozirgi aytilgan sarkaga tashladi, marraga degan Salohiddin aka. Marraga. Polvon qiriydi og'aylar sarkaga tashlab sarkasini bering. Og'aylar diringdan Ilhom polvonning oti. Yaxshi, Ishtixondan Said Rasul akamiz og'aylar to'pponchasini tashlayapti Javohir polvon sarkaga. Yaxshi, Javohir polvon marka qildi og'aylar, o'zini hisobidan sarkani marra aytyaptilar. Hayda marraga. Javohirning hisobidan sarka aytaman. Marraga hayda Salohiddin. Rahmat Javohir polvon. Javohir polvon sarkani ishladi va o'ziga qaytarib yana zot qo'ydilar o'zini hisobidan. Keldi-ku, kim edi bu? Taka tiq takani. Og'aylar marraga hayda marraga. 41 42 marralarda yarim million aytamiz keyin. Taka jo'nagan. Taka jo'nagan marrang bor. Piyodalar qoch. Mahalliy jigarni qo'yib yer. Ilhom polvon og'aylar ko'tarib jo'nagan va halol. 3 marta. Dakanda tashlayapti og'aylar. Teginmanglar, uzilmanglar. Salim polvon do'li mahalliy polvonlardan Ilhom polvon. Sherbek ukamizni dakanida hazirga aytilgan. Olim bir eshitni o'lib eshitdi og'aylar, qozi bo'lamiz zotlarida. Hammang ko'rib turibsizlar, aytilgan Javohirni sarkasiga tashlagan va sarkasini chaqirib beringlar. Hayda. Молодец. Ana shu deb chopinglar. Men Og'aylar keyingi soliming Shoh polvonni hisobidan yarim million aytilgan. Sarka ketdi Ilhomga. Ikkinchi marramiz. Ve palvon sarkasini beringizlar. Palvon zotini bering. 42 marra berib ko'tarilib jo'nagan usti 200 ming. Yaqqol kelasan yaqqol. Abror polvon. Yana Abror jo'nagan og'aylar Abror. Qo'yinglar endi yig'inlama qo'yib yer. Yaxshi. Kirasizlar va berasizlar. Abror sen katta polvon jiganlatma. O'zingki kerak bo'lsa xamo. Seni obro'yingga bu minus. Olib zaptimni 200 mingni. Ilhomjon akamizning hisobidan qo'yilgan velikdi. Ilg'orjon akamizning 42 marrani kelding. Dilshod aka polvonlar 43 44 marramizga haydashasizlar. Takalar boryapti mana Tilishkada. Salohiddin aka bayroq ko'tarsinlar. Biz to'yxonaning solimini aytamiz. Og'aylar hozir ikkita marra ketyapti, ikkita marradan keyin yer qilamiz deyapti Farhod polvon. Ikkinchi marramizni eshitinglar. Hozir Shoh polvonni hisobidan qo'yiladigan yarim million aydashasizlar. Yarim million. Ikki marra kelganda keyin sidratma chopasizlar 5-6 qo'l. Hammang kelasizlar. Ming to'la qildilar. Hammasini to'ylarda qaytaraylik. Asad rais buvamiz mana yaxshi-yaxshi qo'llarni uzatdilar, yaxshi. Otlarni choptirib beribdi. Ana Shohni yarim millioni ko'tarildi. Taka jo'nagan. Takani og'aylar Asadbek raisning otida Javohir polvon jo'nagan. Og'aylar, shtakaga chopqonglarda, shtakaga chopqonglar. Shtakaga chopqonglarda. To'g'ri tushuninglar. Chopqonglar taka sovrin. Javohir seni takang chopilmaydi. Kim kelsa ham. Ha. Sherga toshig'anga 100 beraman. Ana Asqarga 100 beraman. Cheka og'aylar sovrin dedikda gapga javob beraylik. Asqar polvonga sarka bering, shetonga. O polvonni og'aylar Shohni yarim millionni bering Javohirga. Asqar maydan kida. Ular uzatib beradi. Javohirga. Ha. Og'aylar Asadbek ukamizni ko'rib turibsizlar, Mustangida Javohir polvon, Shoh polvonda aytilgan mana yarim millioniga keldilar. Diringdan Asqar polvon Murod ukamizni shetonida sarkaga tashladilar. Ana kirgilamga haydayver, haydayver, haydayver. Giring qilaveramiz. Og'aylar madanna gilam jo'nagan. Yakka kirasan somonga. Og'aylar har bir narsani bir imtihonsi borda, marrang bor, marrang. Marraga yetkazinglar somon. Nima? Rahmat, aynan somon ustiga tushdi. Aynan somon ustiga tushdi. Biz aytganmiz 1 metrga beramiz deganmiz Salohiddin polvon. Mulla Aktamni mustangida. Ko'rib turibsizlar. Navro'z tubalar Doston polvon Abduvali polvon o'g'li. Madanna gilamga tashladi. Endi yer aytaman yer. Salohiddin buyakking Salohiddin. O'rta kash. O'rta kash Salohiddin polvon bu yerdan keling. Traktor men oldim aka. Traktor men oldim aka yer. Taka sovrinni haydashib yotma, foydasi yo'q. Dostonga sovrin berildi. Ruchka kimda bor? Nima gap bo'lyapti? Ya yerga aytilyapti. Kim edi u? Ha? Nima aytdi? Ol takamni yotgan joyi bir madanna gilam chiqarib tashlaysan. Yakka. Er ko'rsin Salohiddin o'rtakashing kelyapti. Bir madanna gilam aylantirib tashla. El ko'rsin el, o'zimiz ko'rib turibmiz. Salohiddin keling. Ana rahmat. Ko'rdilar, Murod polvonni ta'dir qildi madanna gilam. Akasi Qo'shbekda albatta ish tuzib kerak. Yanglishmaylik. Duvlar uchinchi ochkasi bugun. Faqat madanna gilam oldi bugun, bu kuni ko'p bo'lsin, rahmat. Gap solimda emas, orda. Kuni bo'lmas ekan bittasi. 19-kuni og'aylar yana shu ifodromda xudo xolasa Boymurod akamiz og'aylar katta ko'pkaril to'y chopasizlar. Hurmatli polvonlar, Murod polvonga mana madanna gilam taqdir qildi. Akasi Qo'shbekni ish tuzi. 19 ga 239 mi? Keldimi? Yomg'ir bo'ladi, yer nam bo'ladi. Yaxshi bo'ladi. 1 gilam takangni yotgan joyi. 1 gilam. Rahmat. Ana endi bu yakka. Shahzod polvon. 260 laseti bir yo'ldan olsin. Yurdim, bu yoqqa traktordan kelding. Shahzod, kela qo'y. Hozirgi aytilgan motamma gilamdi. Katta Qo'rg'on. Ishtixon Turkiston. Hoji Farhod akamizni bo'ronda tashlayapti. Polvon bobomizga madona gilami berildi. Lo'li qishloq polvoni rahmat. Ulug' qishloq. Ha. Og'aylar aytilmagan takaga choppanglar. Hammani bu yoqqa. Otabek, Salohiddin nima bo'ldi? Ha, o yoqni kelishtirmay, ay og'aylar, shu ko'pkari bir uloqni chopasizlarda, seni menga borib bir-biringga buyruq qarash qilib nima qilasizlar? Ey? Buzmanglar to'yda. Ey. Oh. Shimarraga bir boringlar qani, keyin yer qilaman. Bir boringlar qani shunga. Ha? Dostonda? Nima zillik egam? Sen bir tushun meni. Haydanglar. Og'aylar. Mana ko'ryapsizlar, 49-marra ketdi. Salohiddin u yoqda turibdi ekan, bayroq ko'taryapti ekan. Keyin bir ikki qo'l yer qilamiz, keyin menga uchrashasizlar. Taka tushdi. Nima aytay, Qosim aka ochilata turibman deyapti. 2,5 million. 39-marra mana 49-marra to'yiz. 49-marramiz og'aylar mana ko'rib turibsizlar. To'yxonadan 2,5 million. Hammang yaqinlashsam. Bir yigitdan tushsin, bir yigitdan. Takan qo'lni chopishasan. Alisher akamiz zotida Malishda bir tashladilar. Aktam mullani mustangida bir tashladilar. Kimlari ko'p bo'lsin. 2-marra sarka 1 millionga kelgan edi, buni sarkalarini berdik, rahmat. 49-marra 2,5 million to'yxonadan. Salohiddin bilan halol. Doktormi? Begal akalar. Ha? Begal aka emas. Yo'q, Begal akalar ukasi. Farhod tog'a akasi. Ha. Saloh akadan keyingisi bu. Saloh akadan Ha, doktor lekin. Doktor Jumoda. Yigit aylar yilning bordir bahoru qishi. O'ylama aytganimga gunar deb dunyo ishi. Bu dunyoning g'avg'osi boshga tushsa bilarsan. Beklarni ham lol etgay. Beklarni ham lol etgay qismatning yurishlari. Goh arslon turishlari, goh tiliga burishlari. Qutlug'ingda qanday daryo nogahondir. Yigitsan har yutug'ingda otangning xizmati bor. El arab ro'yingda akangning xizmati bor. Gurkilab yurishingda ukangning rahmati bor. Qarindoshlik qadrini yolg'iz qolsang bilarsan. Farhod buvamga bir qaragin. Farhod buvamga bir qaragin, boshingda qo'rg'oni-yu. Og'ir yuking ko'targan beminnat karvoni-yu. Bir kun yoningdan ketsa osholmas armoning-u. Besoya qolgan kuning ota qadrin bilarsan. Suysa onang og'idan, suysa onang og'idan tami baland og' bormi? Onangni duosidan azizroq panoh bormi? Bu dunyoda onadan ziyod sajdagoh bormi? Mehr qo'msagan kuning ona qadrin bilarsan. Akam deb mehringim singiljoning suyadi. Ukam deb har dardingga opajoning kuyadi. Hurmatingni yuragin osmoniga qo'yadi. Opa singil qadrini yolg'iz qolsang bilarsan. Ey yashang polvon, halol zotingizni oling. Haydashasan. To'yxonadan 2,5 million. Marrang bor chopag'ini marrang. Jigallama o'zi kelsin. Yo, hali tushgan yo'q-da. Izlasan, izlasan. Ana aylanib ketding. Ya kim bo'lsa ham somoni bor. Bu aylanib ketdi og'aylar, ertak bir adolat bo'lsin ko'pkarimiz demay. Muxlis maholayapti hammasini. Somoni bor, 2,5 million. Og'aylar, o'yinimizda adolat bo'lsin-da. Kimdir orqada turibdi, kim Ketayotgan nima deydi? Yiqildi-da polvon, haydamadi. Ikkala ha, davlatga. 500,000. Rahmat xo'ja, rahmat. Taqdir qilsin. Og'aylar, kim bo'lishimizdan qat'iy nazar somonga tashiysan, somonga. To'yxonani 500,000. Bu 50-marra degan gap. Og'aylar, plastik karta bizni qo'limizda. Kimdadir agar tushgan bo'lsa og'aylar, biz hozir nomini o'qiymiz, yonimizga keladilar. Hamma narsa adolatli bo'lsin. Birovniki birovga buyurmaydi. Tushirgan odam keladi o'zi. Milliy bank. Og'aylar, somoning bor, somoning. Muhammad Shoh somoning bor. Marrangdan adashma Muhammad Shoh, marrangdan. Marrangdan adashma. Halol. Kim qayerga borsa borsin og'aylar. G'olibjon akamizning 0 yillik beshida Muhammad Shoh og'aylar, hammang to'da bo'lasizlar. Mana bugun kelganlarim uchun kattakon rahmat, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Amin. Allohu akbar. Ey rahmat Muhammad Shoh.